Sement ko'p, ish qilib yetarli sement ko'p. Havo. Savdo bo'lib turibdi, savdo. Qaysini so'radi sag'a? Qaysi so'raldi? Nechaga? Bilaman. 35'e. O'zi necha so'm puli? 42 million. Yuzini tushiringmi? Yuzini tushiring. Necha so'm aytdingiz? 35 aytibmiz. 35. O'zingni. Dompak tovuq deng. Bozor so'radimi? Bu. Bozor Beremez. Bozor 31, 30 so'rab turibdi. Чистый limuzinni o'zi. O'zi. Gibrid hibrid narsa emas. Nomer qo'yamizmi yani? Qo'yaveramiz. Ayting. 88lik 517 57 77. Yerni mol og'a. Adres Urganchda. Mabodo sotilmasa aloqa chiqaveradi. Aytilgan nomerlar aloqa chiqsangizlar, kelishtirib ustida savdosini qilaverasizlar. Bundan arzonligi yo'q. Xorazm territoriyasida bor. Ava, ava, yaxshi tursiz ag'a. Savdosi bersin ag'a. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, hurmatli yurtdoshlar, YouTube chorva ishqibozlari bormisizlar, jallimisizlar. Har doimgidek sizlar bilan Kobulov kanali. Inshaalloh bugun 18 yanvar haftaning bozor kuni Urganch G'oyibov mol bozorindamiz. Hozirgi videomizda kichkina yosh boqilgan ho'kizlarni ko'rib chiqamiz. Bir yandan ko'rib borasizlar. Video davomida olingan variantlar, живой savdolar hammasini imkon qadar tushirishga harakat qilamiz. Sizlar bizning arzimas mehnatlarimizni qadrlab videoga birdan like bosib kanalda yangi bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hurmatli yurtdoshlar, obuna bo'lish dim kam. Shu подписаться ni bosib qo'ysangizlar kanal rivoji uchun katta yordam bergan bo'lasizlar. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Hammani chorvasiga baraka bersin. Bugungi bozorimizga kelgan oluvchi ham sotuvchi ham shu bozorimizdan ko'ngli to'q bo'lib ketsin. Hammaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Videomizni boshlaymiz. Bir yondan ko'rib borasizlar, hurmatli obunachilar. Imkon qadar telefon nomerlarini ham so'rab o'tamiz. Aytsalar, aytib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Videomizni boshlaymiz. Bir yondan ko'rib boraverasizlar. Yaxshi, yaxshi. Malım ketdi buraya. Ketdi. Necha so'mda aytdingiz? Ketdi. Sementalmi? 28 ga savdosi bo'libdi yana. Bularni necha aytdingiz? 22 million aytib turibdi yana. Bularni doyi, bularni ham ayting. 28 shved. Kimlar ekan bular? Sizlardanmi bular? Sizlardanmi? Egasi valla. Bular necha so'mdan ekan bular? Xo'sh, egasi kelsa so'rayman xudo xolasa. Xo'sh. Alindimi bağa? Yigirma million aytib turibdi yana. Chu, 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 jonivor. Chu. Shuningisi mol ko'p bugun, hurmatli obunachilar. Necha so'mdan aytdingiz bularni? 23, 24, 25. 23, 24, 25, ha? Bozor so'rab turibmi? Necha so'raldi? 41, Buni 22, bu ikkisini 41, ha? Bu ikkisi bir joyda 41 milliona, mana 23 ga so'rab turibdi ekanlar, hurmatli obunachilar. Ha, jonivor yomon o'xshaydi. Necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 19 million. 19 million. Xush ravaj bor ekan. Necha so'm ekan bu doyi? 20 so'm. 20 million. Necha so'radingiz? 16 million berdim. 16 million. Baring yaxshi bo'pti og'a. Sal chetroq oldi. Yo'q. 16 million so'rab turibdi. Ajoyib. Kelishmalaring usta. Yo'q. Ne o'ynatamiz? O'ynab so'tatibmiz. Xayrini ko'ring kelishingdan. Nasta o'ynatdilar yo'qmi? Oling, Shuni yetamiz. Necha so'm aytdingizlar ular? Assalomu alaykum. Buni 22, buni 20 aytdim baba. 22 million, bu 20. Bozor necha so'rab turibdi og'a? Buni 17,5 olib bermadi bozor. Mana 17,5 chiqibdilar, og'alarimiz bermayapti. Savdosi bersin og'a. Bu necha so'm ekan bu og'a? 22 million. Necha so'm bu og'a? Assalomu alaykum. 19. 19 million. Qo'shiraveraj ekan. Bozor necha so'rab turibdi og'a? 16 milliondan bozor so'rab turibdi. Nomer qo'yamizmi? Shart emas. Savdosi bersin og'a. Aluvchi ham, sotuvchi ham xayrni ko'rsin. Alindimi og'a? Necha so'm ekan? 22 million. Necha so'raldi? 18 milliondan bozor so'rabdi. Yana xushroy bor ekan. Necha so'm ekan bu og'a? Assalomu alaykum. 25 million. Kasal sog'i garantiya. 100% garantiya. Munzak tezlik oradan. Bozor necha so'radi og'a? Bozor 22 ga qalab turibdi. 22 olibdi bozor. Shaxsi beraman kimga yo'q. Nomer qo'yamizmi? Bor ko'ring. Ayting. 97lik Aha. 800 11 81. Ner nima og'a? Oy turkmanlik. Oy turkmanlik nima og'a? Savdosi bersin og'a. Malim ko'p. Kobulov. Obulov? Kobulov. Kobulov? Oy. Malim ko'p kerak bo'lsa. Yana og'amizda izi ko'p ekan. Telefon qilaverasizlar shu og'amizga. Aytilgan nomerlar. Bor ekan. Necha so'm ekan bu og'a? Assalomu alaykum. 20? 23. 23 million. 23 million aytilish bahosi, hurmatli obunachilar. Bozor necha so'rab turibdi og'a? 19. 19 million bozor so'rab turibdi. Buncha so'm aytdingiz og'a? 22 million. 22. Ya tonnalik Bozor necha so'radi og'a? 19. 19 million bozor so'rab turibdi. Savdolaringizni bersin og'a. Qaysini savdosi bo'ldi? Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? 16,5 million. Ha. Mehmon og'alarimiz oldi yana. Algan ham, sotgan ham qayerni ko'rsin. Yana shitir-shitirlar ketib turibdi bu yerda, shitir-shitirlar yana. O'lmaysan qo'y baqing. Necha so'm ekan bu og'a? 20 million. Bozor necha so'rab turibdi og'a? 18 da bozor so'rab turibdi. Savdonizni bersin. Necha so'm ekan bu? 27 million. Bozor necha so'rab turibdi og'a? 23, 23,5 bozor so'rab turibdi. Iloji boricha tez-tez so'raymiz, ha? 13. 13 million savdosi bo'lib ketgan, hurmatli obunachilar. Necha so'm ekan bu og'a? 23 ga ham bor deb turibmiz. 23 million. Bozor so'radim og'a. 18. 17, 18 bozor so'rab turibdi ekan. Ha. Savdosi bersin og'a. Necha so'm ekan bu og'a? Assalomu alaykum. 23? 23 million. Asa hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Albatta layklarni bosib, kanaldan yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Hammangizga rahmat, hammani chorvasini baraka bersin. Hurmatli obunachilar esa syomkalarimizni boshlaymiz. Xudo xohlasa bir yandan ko'rib boraverasizlar. Yana xo'sh rayondan bor ekan. Necha so'm ekan bu og'a? Assalomu alaykum. Bu 25 million aytib turibdi yana. 25. Arka 32 aytib tursan. Arkasini 32 million aytib turibdi yana. Bozor so'radim og'a. Necha so'rab turibdi? Buni. 27,5. Bunday 17 million 300 ming so'm so'rab turibdi buni. 27,5 so'rab turibdi. Men ham tushirdik bu. Necha so'm ekan bu? 17. 17 million. Ha jonivor o'ynab turgan mol ekanligini, ha? Kasal sog'olmasa garantiya. Yuvermani deb turibdi jonivor, yuvermani deb. Savdosi bersin og'a. Mena kichkina qo'shlayindan bor ekan. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu og'a? Ay? 27? 22? 22 million yana hurmatli obunachilar, arzonmi, qimmatmi kommentariy yozasizlar. Nechalik bu og'a? 4 oylik ekan hali. Bozor so'radimi? 19 million bozor so'rabdi yana. Savdosi bersin og'a. Bir ham bor ekan yana. Angus. Bu kimdan ekan bu? Og'a sizlardan bu bor? Necha so'm aytdingiz buni? 30 million. $30 million. Qaysini savdosi bo'ldi og'a? Necha so'm bu og'a? 18 million. Bozor so'radimi? Necha so'rab turibdi? Bozor 15 315 400. 15 million 300 ming so'mga so'rab turibdi. Alındimi og'a? Necha oldi? 200 kam 15 yarim. 200 kam 15 yarimga ketdi ana. Savdosi bersin og'a. Necha so'm aytdi? Assalomu alaykum. 17 million. Miyasini yedi. Bozor necha so'radi og'a? 14 milliondan bozor so'rab turibdi. 14 milliondan bozor so'rabdi. Yoshina kirganmi bu og'a? Yoshina kirgan. Telefon nomer qo'yamizmi? Yo'q, Shart emasang. Savdosi bersin og'a. Qobilov. Ayting buni pulni og'a. 15 million aytilishi 12 yarmi bozor so'rabdi yana. Savdosi bersin og'a. Oh, bu yerda chiroylisi bor ekan yana. Og'a necha so'm aytdingiz buni? Assalomu alaykum. 20 million. Mickey Mouse. Bozor necha so'radi og'a? 20. Bozor. Arkalari ham bor, uzinasi ham bor. Savdosi bas shunaqa. Necha so'm ekan bu? Buni 18 aytamiz. 18 million. 8dan kelishadi. 18 dan kelishadigan yeri bor edi og'alar. 5 oylikmi hali? Telefon nomer qo'yamizmi og'a? Necha so'radi? 15'e so'rab. 15 million so'rab turibdi. Satılacak o'xshaydi 15'e so'rab. Bog' ham so'rab turibmi? 15 million so'rab turibdi og'alarimiz. Pisand. Garantiya bichishini. Sanatli. Yedir beşir pulni beraber. Savdosi bersin og'a. Sağ ol. Tamam Allah bereket. Rahmat og'a. Shuni o'tkazib bersangiz mana bu. Oh, yomon ekan bu. Ürküp turibdi. Tamam so'rab. Buni necha so'm aytdingiz og'a? 16 million. Necha so'm ekan bu og'a? 20 million. Bozor necha so'rab turibdi og'a? 17, 18 bozor so'rab turibdi yana. Savdosi bersin og'a. Keyinroq yerda chiqadi. Necha so'm aytdingiz og'a? Assalomu alaykum. 15 million. Siz 15 millionni aytib turibdi.